o'zbek tili davlat tili maqomi olganiga chorak asrdan oshib ketdi. Lekin u O'zbekistonda hamon 2-chi darajali til. Sobiq ittifoq, mana shu katta shaharlar, markazlashtirilgan shaharlar mahalliy jamiyatining tili emas, asosan rus tili bo'lgan. O'sha rus tilini bilsa, yuqori o'rinlarga ko'tarilish va yuqori ishlarga kirish, davlat ishiga kirish boshqasi bo'lgan. Hozirgi O'zbekiston sharoitida ham o'sha davom etib kelyapti. O'zbek tilining bosh muammosi nima? Bu savodsizlik, chunki bilamizki, hozirgi kunlarda yoshlarning ko'pchiligi o'zbek tilida to'g'ri yozishni bilmaydilar. Agar ijtimoiy tarmoqlarimizga qarasangiz, shunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Til haqidagi bahslarda asosan lotin alifbosiga seks ko'rinishi yozilib qolayotgan sex so'zi haqida ko'p gapiriladi. Shu odamlarni komplekslashgan bitta qismi, bitta detali deb o'ylayman bu. George Orwellning gapi bor. Fikr tilni buzsa, til fikrni buzadi degan. Shunaqa fikr buzuq deb o'ylayman. Bu fikr buzuqlikda. Sex so'zini ham masalan bizda o'rindosh so'zi bor. Shirkat. Azaldan masalan qog'oz shirkati yoki boshqa shirkatlar deb boshqa ishlab chiqaradigan joylarni shirkat deb atashgan. O'zbek tili mavqeini qanday oshirish mumkin? Shu masalani hal qilish uchun menimcha ko'proq kitoblar, ko'proq jurnallarni nashr etish kerak. O'zbek tilida chiroyli o'zbek tilida yozilgan ommaviy axborot vositalarini tayyorlash kerak. Bundan tashqari albatta televizorda va boshqa joylarda o'zbek adabiyotini muhokama qilish, jiddiy mavzular haqida gapirish kerak.